Assalamu alaikum, Juma Mubarak. Savolim, energichni, energiya bera oladigan ayol bo'lish uchun nimalar qilsa bo'ladi? Javob uchun rahmat. Energichni, energiya bera oladigan ayol bo'lish uchun energiyada bo'lishingiz kerak. Chunki sizda bor narsani siz bera olasiz. Sizda bo'lmasa siz nimani berasiz, to'g'rimi? Shuning uchun o'sha energiya sizda bo'lishi kerak. Buning uchun maxsus praktikalar bor, maxsus texnikalar bor. Lekin birinchi qadami pozitivda bo'lish. Qachonki ayol kishi pozitivga o'tsa, fikr xayollarini pozitivga o'tkazdirsa, so'zlarini pozitivga o'tkazdirsa, negativ so'zlardan foydalanmaslikka harakat qilsa, hamma narsani yaxshi tomonini ko'ra olishni o'rgansa, ana unda u ayol energiyaga to'yinishni boshlaydi. Ya'ni energiyasi ko'payadi. Chunki pozitiv, xush kayfiyatdagi ayollar doim energichni bo'lishadi. Shuning uchun birinchi qadam bu pozitivga o'tish. Ikkinchi qadam esa bu texnikalar qilish. Turli xil texnikalar bor, energiya oladigan, misolga yer energiyasi, koinot energiyasi, juda ham ko'p texnikalar bor. Shuning uchun maslahatim, energichni ayol bo'lishni va bu texnikalarni o'rganishni istasangiz, hozir bizda aksiya ketyapti ilohiy ayol treningimizga va mana shu treningga qatnashib, o'zingizni energiyangizni ko'tarib, pozitivga o'tsangiz bo'ladi, chunki butun guruh bir birgalikda ishlashadi, harakat qilishadi, ularga qiziqib, siz ham harakat qilasiz. Mana shunda chiroyli natija bo'lib, energichni ayol bo'lasiz, o'zingiz orzu qilgandek.